Salom kanalimiz kuzatuvchilari. Bu galgi rolikda barchamiz ko'p marta ovozlarini eshitadigan sirli va taniqli ovoz sohiblarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Yoshlarda Marvel kino koinotining eng sara filmlari davom etadi. Shanba soat 22:00 da Yoshlarda. Yoshlar telekanalida yangrovchi ushbu ovoz sohibi taniqli teleboshlovchi Nurmuhammad Isroilov bo'ladi. Alisher Navoiy bekati shu yerdan Chilonzor yo'lining Paxtakor bekatiga o'tiladi. Vagondan chiqayotganingizda buyumlaringizni unutmang. Shubhali buyumlarni ko'rganingizda metropoliten xodimlariga xabar bering, ogoh bo'ling. Toshkent metrosida ko'pchilik eshitgan ushbu ovoz sohibasi O'zbekiston teleradio kompaniyasi suxandoni Muslima Murodova hisoblanadi. Yana shuningdek, Toshkent metrosining Chilonzor liniyasida esa suxandon Madina Hasanovaning ovozini eshitasiz. Keyingi bekat Milliy bog'. Hurmatli yo'lovchilar, iltimos, yosh bolali, nogiron va yoshi katta yo'lovchilarga joy bering. Diqqat, savol. Ijodkor bu she'rini nimaga bag'ishlagan? Vaqt ketdi. Qabul qildik va aniq javobga o'tamiz. Shoir bu she'rini she'riyatga bag'ishlagan. She'riyatga nolu bir hisob. Zakovat ko'rsatuvidagi bu mashhur ovoz sohibi taniqli boshlovchi Abdurasul Abdullayev hisoblanadi. Sehrgarlar hech qachon kechikishmaydi. Birorta belgisi. Baloga yo'li qursam vaizga ham joy nima eshittirganmi deng? Yo'qmi? Menimcha bunday qilmayman. Men sen uchun boshqa narsani o'ylab qoldim. O'zbek tiliga tarjima qilingan ko'plab filmlarda ko'pchilikning e'tiboriga tushgan ushbu jarangdor ovoz sohibi dublyaj aktyori Muhammadjon Xo'jayev bo'ladi. Steven aka, вот видите? У вас кино тарелка был. Красивый. Фонарики горели. А к нам прилетел горшок. Зато настоящий. Abdullajon filmidagi Sotuvoldi Xudoyberdiyev ismli qahramon nomidan rus tilida gapirgan ushbu o'zbek aktyori marhum san'atkor Husan Sharipov hisoblanadi. Qizg'anishar mendan dunyoni nechun? Ko'zimdan shashqator yoshlar quyilar. Shuncha yil ham chekdim yor shani uchun. Balki menga shunday tuyular. Dilimda yorimning bedor sog'inchi. Zaratir ul dilda ardog'im. Ko'pchiligimiz film va seriallardagi ovozi orqali taniydigan bu yoqimli ovoz sohibi dublyaj ustasi Sanjar Sadullayev hisoblanadi. Futbol TV taqdim etadi. Har payshanba 22:00 da Futbol TV'da. Tomoshabinlarga ko'plab reklama roliklarida ovozi bilan tanish bo'lgan bu inson taniqli teleboshlovchi Jasurbek G'aybullayev bo'ladi. Rolik yoqqan bo'lsa, like tugmasini bosishni va kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.